Nimaga shovqin qilyapsizlar, брат lar, bu tomonda? Iye, Diyoraxon, qaraysiz, siz o'zingiz. Uzr, ha, sherigingizni ham urib qo'ydim. Xo'rlab qo'yganim uchun uzr, брат lar. Xush kelibsizlar, брат lar. Nimaga bitta bittadan, bitta bittadan, брат lar, shoshilmaymiz, bitta bittadan. I, o'lib qoldilaringmi? Ikki kishi ekan, sekin sekin прицел lab otib ko'ramiz. O, bila, joni qolmadi. Ketdik, брат, xo'rlaymiz. Qani, ana bu брат ham xo'rlandi. Bu брат ni endi sherigini xo'rlab kelamiz. Ketdik. Qani, qani, шаг lar bo'yicha. Oh, блядь, yo'limdan chiqqaningiz qani. Брат, bu the best, bu the best. Брат, bunaqa turish qayerda o'rgangansiz? Menga ham o'rgatasizmi? O'rgatmasangiz o'rgatmang, брат. O'qlash kerak, o'qlash kerak. To'g'ri odam turibdi. Hozir брат ni ham, iye, блядь, uni ham xo'rlab qo'ydim-u. Qani, bu брат oxirigacha xo'rlaymiz desam, o'zbek ekan, kulak qilmay qo'yordim. Mayli, bilsa bilar. Братан, menga ham uchishni o'rgatasizmi? Uchishni o'rgatganingizda, брат, urmasdim. Endi o'zidan ko'ring. Videoni oxirigacha ko'rgan bo'lsangiz, like bosib, kanalga obuna qo'yishni unutmang. Videoni davomi profilda.